Nazimboy, bu yil mana ikkita buqachani sotdim da. Shunga maslahat bering, nima qilaymi? Yem bosaymi omborga yo yana mol qo'yga tikaymi pul? Dada, anaqa gapingizni eshitib qoldim-da anu. Meni bilimimga pul tiking. Xo'sh, to'xtang. Nima? Bilimimga pul tiking, foydalas. O'zi ayangga ham uylangan paytim ayang menga umringizni tiking, rosa foydalas dadasi degan. Biron marta foyda olganim yo'q. Dada, to'xtang-da, hozir men sizga nima uchun meni bilimimga pul tikishingiz kerakligini tushuntirib beraman. Xo'p, gapirchi. Hozirgi 21. asrda talabgor hamda juda ham zamonaviy bo'lgan kasblar 100 dan oshiq. Ularning ichiga SMM, marketologlik, targetolog, trading, undan tashqari mobilograflar ham kiradi-da, tushunmoqchimi? Men o'zimni ustun tomonlarimni aytadigan bo'lsam, matematikani juda ham yaxshi bilaman. Shu bilan birgalikda aniq fanlarda kuchliman va albatta bilimni chanqoqlik bilan olaman hamda sabrliman. Xullas, dada, men o'zimni ustun tomonlarimdan kelib chiqib, tradingni o'rganmoqchiman. Yana treyman deydi, bu bola. Sen kimga, nimaga tiramoqchisan? Treyman demayapman, dadajon. Trading. Xo'p, tradingni qayerdan o'rganasan degan savolni berishingizni bilib, dada, men o'zi javob topib qo'yganman. Nafaqat Toshkent, balki butun O'zbekistonda o'zini shaffofligi bilan, professional ustozlari va sifatli ta'limi bilan ajralib turuvchi Uranus o'quv markazining asoschisi Feruz aka Aliyev bilan yaqinda ko'rishib gaplashgan edim. Key ukajonim, o'zim o'rgataman do'q tili. Feruz aka Aliyev 7 yildan beri tradinglik sohasida professional faoliyat olib boradi. Undan tashqarida Shvetsariyada yashab kelgan, o'sha yerda ishlagan, o'qigan, xullas malakasini oshirib kelgan. Juda ham ko'p sertifikatlari bor. Menga yaqinda o'zi ko'rsatdi-da, xullas dedi. Nima sen rep o'qidingmi? Uncha tez gapirasan? Agar ishonmasangiz, oldiga olib boraman dedi. Ha, bo'pti, yur, ko'rsatchi. O'quv markazidagi zamonaviy texnologiyalar zo'r, lekin dedi. Ha, lekin yorvarib remontini ham. Aytgancha o'zlari. Ha, shu odammi? Hozir suhbatchasini olaman. Feruzjon, tanishganimdan xursandman. Mana bizni o'g'ilcha shu trashni o'rganaman deydi. Shu tradegan odam sizmi? Amaki, men treyderman. Bu sohada professional karyeramga o'zi 7 yil bo'lmoqda. To'g'risini ayting, maqsad soqqa qilishmi? Uranusning birinchi maqsadi bu pul emas. Bu sifatli bilim yetkazib berish. Chunki bilimga kiritilgan sarmoya eng yaxshi sarmoya hisoblanadi. Unda lekin yaxshi. O'g'ilcha, tra